nasıl ya? Salam aleyküm diyemiz. Uzbek Tülü Bayram Arafası'da siz yine beş gittim doyakasını tavoçakır yapsız ve bugün hem biz zor icatkar dostlarımızı takip etkemiz onlardan sizi tanıştıramam. Niyatullah Elbek oğlu. Erkin Hacı Muhammed. Fahriyar Bahtiyarov. Kıvanç Haybullayev. Ve Navoiylik Alisher. Assalomu alaykum. Bayramlar muborak bo'lsin. Mening yurtim telekanalda mana shunday bayramlar arafasida sizlar bilan ko'rishib turganimizdan g'oyatda xursandmiz va biz boshladik. Bizda 8 ta mavzu bor. Birinchi eshitmayapman degan mavzudan boshlaymiz. Men tayyorlagan mana shu 10 ta so'zni taqdim etaman, ammo bir ishtirokchi meni yonimga kelib, quloqchinlarni taqib, baland musiqani tinglab turib, mana shu so'zlarni eshitishga harakat qilib aytib berish kerak bo'ladi. Kim yaxshi eshitadi? Bolchbek Haybullayev, marhamat. Menga qaramang. Istayman. Yo'q, qarang. Bizga qarang. Marhamat. Sizlerden siz resmi işte doğru cevap verdiniz. 5 tanesi. 4 tanesi ya doğru cevap verdiniz. Devam edin. Şuna kemiş olduk. Eslat Otamız, dasturumuz hamkori O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining Ma'naviyat va Davlat tilini rivojlantirish masalalari departamenti va ularga katta rahmat deymiz hamda davom etamiz. Bizda jonli ijro degan mavzu. Hozir sizga O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovaning Muhabbat taronasidan 1 daqiqa parça eshitiriladi. Yaxshilab tinglaysiz. So'ng shu parchada ishlatilgan so'zlarni biz sizga aytamiz. 5 ta, ulardan bittasi qo'llanilmagan bo'ladi. Kim topadi mana shu so'zni? Fahriyor, tayyormisiz? Tayyorman. Do'stlaringiz yordam berishadi sizga. Avval qo'shiqni yaxshilab eshitib olamiz. Ketish.
Ko'chasida ko'rar tildan ketdi yodimda so'zlardan qaysi birini Yulduz opa hozir tilga olmadilar. Menimcha ketdi demoqchi. Chunki ko'chasida bor. Ishning ko'chasida, ko'chasida. Qo'ymayman, tildan qo'ymayman, ko'rar. Yodimda ham bor, ko'rar bormi deb? Ko'chasida. Shoshovlar yodimda, baxtli rosa quvonganim yodimda. Ammo menga qolmading-ku yodimda, seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Kimdan xato chiqdi? Ayib bilmayman, bilmayman. Yodimdan tildan qo'ymayman. Demak, ketdi adashmasam. Ketdi. Ketdi? Birinchi ketdi degan javob keldi o'zi. Shuning uchun. Shu variantda qolam. 5 ketdi, mana shu 4-chi raqamda bo'lsin. Ketdi degan so'zdan yaxshi javobingizni qabul qildim. Endi to'g'ri javobga o'tamiz. Ketdik. Et ko'rar emas. Ko'rar bor. Ko'radi. Seni yaxshi ko'rar bor. Ko'rar bor. Ketdi. Seni xona ro'shlar yodimda, yodimda. Baxtimda o'ngan yodimda. Ammo men qolmadim. Kafiyat chiqmaymiz va davom etamiz. Bizda xotira mashqi degan mavzu va kimning xotirasi kuchli bo'lsa, mahallada Dudu gap filmini ko'p tomosha qilgan bo'lsa, shu odamni mas'ul deb belgilaymiz. Chunki mana shu filmdan bir epizodni namoyish etamiz. To'xtagan joydan dialogni siz davom etishingiz kerak. Kim? Alisher aka. Yana o'zingizmi? Ikki marta buzib bersak, keyin shu kishi ham o'ynaramiz. Surishib kelganmiz endi. Bahriyor, tayyormisiz? Tayyorman, tayyorman. Marhamat, tomosha qilamiz. Shoshilmasdan javob beringlar. Oybosh Yoxan, o'g'lim kuzga yaqin kelar ekan. Injenerlik qog'ozi qo'liga tegishimdan butunlay kelar ekan. Qog'oz emas, diplom. Binokor injener diplomi. Umrini bergir Sayyoraxonga xo'p munosib yigitda. Qani? Aylanay, o'qing-chi. Qani eshitaylik-chi, o'qing. Aziz onajon, men sizga bir surpriz tayyorladim. Borganimdan keyin aytaman. Ko'rsangiz, og'zingiz ochilib qoladi. Mehribon o'g'lingiz Azimjon. Voy. Surpriz? Surpriz degani nimasi? Menimcha bu mashina. Kiriyodigan mashina? Deluzor. İkita narsa aytdi. Bahriyor nima edi? Ahli jamoa eshityapman chunki aynan urg'u berib ko'rmagan ekanman bu joylariga. Yo, kiriyodigan mashinami yo televizormi? Biz seni xotirang ishonib turibmiz. Kiriyodigan mashina. Shu ikkita narsa aytdi. Ana shu ikkita narsani aytdi. Shu senga qoldi. Nima? Senga ko'proq kiriyodigan mashina qaysi biri? Yo, menimcha bu degandan keyingi nima aytish kerakda? Menimcha bu kiriyodigan mashina deydi. Yoki bir Apelsin dedim, olma dedim. Kiriyodigan mashina demoqchi. Kiriyodigan mashina demoqchiman. Chunki qulay. Demak, menimcha bu kiriyodigan mashina bo'lsa kerak deydi. Bo'lsa kerak. Mayli, tomosha qilamiz davomini bilib olamiz. Kiriyodigan mashina bo'lsa kerak. Aha. Voy, tinchimagan odamlar-ey. Nimalarni o'ylab chiqarishadi-ya?
Yod bo'lib ketgan qadrdon kinokartinalarimiz va biz davom etamiz. Bizda endi musiqiy tanaffus, yana biz qo'shiq eshitamiz. Bu safar esa sizga Bahrom Nazarovning 5ta qo'shiqlaridan musiqa joylaridan qo'yib beraman. Siz qaysi qo'shiqni ekanligini topishingiz kerak. Kim? Erkin Hojiboy. Xo'p. Qo'yiramiz. Xo'sh. Tayyormisiz Erkin? Birinchi tarona, marhamat. Qaramadim, to'qqa to'g'ri javob berdingiz. Bittadan aniq to'g'ri javob. Jafar Muhammad qalamiga mansub. Lola. Yashang, Lola, Lola taronasi. Qidirib shuni topdik. Oxiriga chiqqanmiz. Zo'r joyini topdik. Samolyotda keladi. Samolyotda kelib turib. Nima edi? Eng bilmaydigan joyimiz topdik-da o'zi. Ha. Yo'q, boyagi O'zbekistonda nima aytgan Abdullarov she'rini ham. Balki o'sha joydan. Uniki torlar, o'sha baxtli. Men eshitdim. Qaytarib eshitish imkonimiz yo'q. Mana samolyotda kelib qo'ndi. Zaldan yordam olishmi? O'sha yuraksizlar. Yo'q, unaqa imkoniyat yo'q. Erkin Hoji Muhammad. Sizningcha bu taxmin qilib ko'ring. O'ychi o'yini o'ylagunga qadar tavakkalchi ishini bitiradi deyshadi. Nahotkini o'sha hali joyimi deb o'ylayapman. Orada o'sha bizga bosh. Sizningcha bu Nahotki yaxshi. Lekin bu boshqa, ya'ni yomon ekanda degan taronalardan olingan. Yomon ekanda bo'ldi. Oxirgi. Oxizor chekib ayrildim tak toshni. Oshxar oxizor chekib ayrildim. Ayrildim. Ayrildim emas. Yo, o'sha boshini ayting. Bulbulman. Bulbulman oxizor chekib to'g'ri topdingiz. O'sha ikkinchi taronasi edi. Oxizor chekib. Avarin 5 ketdi. İjodkor do'stlarimiz bilan davom etamiz. Ijod keldi mavzusiga yetib keldik. Hozir men sizga Erkin Vohidovning O'zbegim qasidasidan 4lik keltiraman. Ulardan mana shu 4 ta qatordan bitta misrasini men o'zgartirganman. Meni kechirasiz va mana shu misrani kim topib beradi menga? Jamo Sardoriga. Jamo Sardoriga. Xo'p bo'ladi. Tayyormisiz sherikim? Diqqat. Tuzdi-yu Mirzo Ulug'bek ko'ragoniy jadvalin falakiyot ilmiga qo'ydi narvon o'zbegim. Falak toqiga ilk qo'ydi narvon o'zbegim. Narvon ilmiga qo'ymasak kerak. Qo'ydi falak toqiga ilk qo'ydi narvon. Tuzdi-yu Mirzo Ulug'bek ko'ragoniy jadvalin bu bor. Aha, bu bor. Falakiyot ilmiga degan joyi sal noto'g'ri. Ha, o'zgartirilgan. Shu o'zgartirilgan menimcha shu. 3-chi qator ko'rinib turibdi. 3-chi, ha? Yaxshi, siz to'g'ri javob berganingiz haqiqatan ham 3-chi qator noto'g'ri aytilgan. Tuzli yumurta Ulug'bek ko'ragoniy jadvalin sirli osmon tog'iga ilk qo'ydi narvon o'zbegim. Davom etamiz va bizda
Mana endi navbatdagi mavzu bu javob ber. Bu safar biz Toli kuyov filmidan bo'lmagan ko'rinishni topishimiz kerak. Mana shu kinokartinadan 5 ta rasm sizga ko'rsataman. 4 tasi shu filmdan, bittasi boshqa. Kim topib menga aytib bera oladi? Niyatulloh. Men. Xo'p bola, tayyormisiz Niyatulloh? Tayyorman. Mana marhamat, aytingchi, qaysi biri? Ko'ram o'sha kinodan. Ravot ko'rsin. Bor. Yo'q, shu yerdan ma'lumot ko'rinyapti. Yaqinroq kelib ko'rsangiz bo'ladi. O'sha kinoda, ikki ham o'sha. 5 mi ekan? 3 o'sha. 5. Bu 5 boshqada adashmasam. Ana 4. Ana aka park 4 turaveramiz. 4 bormi? 4 bormi? Yo, lekin menimcha bu park boshqa parkmi deymanda. Yo, 4 ta qaysi bu? Ya, 4 ta. Parkka otaveramiz. Suvga otaveradigan. Hamshira bilan o'tiribdi-yu. O'sha aytaman, uni yo'q-ku. Yo'q, hamshira bilan o'tirmagan-da, lekin. 5 bilan 4. Sen öyle korsa bula, yani 5 koyu bulmayan bolşevik. 5 koyu da. Tağlı kiyo tuyu. Ha o, kışlak gitti yaptı ikinci. 4'te indi, tağlı kiyoge komatı okşap durup diyorlu ki, kız kiçkine rağulardı. Ki, hemşire kiyim de bulmazdı. Bana kiçkine tabip tağlin gelmedi hemen. Turuncucu, hemşire abi, kadır bağırdı da. Kaçtı? Tur. Kiçkine tabip turuncu rakam tekişlemezdi muhaçman. Çünkü bu başka kinoları. Turuncu. Masu almazdı ha. Turuncu sahnası, tağlı kiyo filmige. Xosmas. 5 ketdim. 4 joy berdim. Haqiqatan butunlay boshqa kinokartinadan olingan. Missiyangizni qo'yapsiz-ku. Hayot mamot filmidan olingan. Siz bo'lganingizda boshimizga bunday kulfatlar tushmagan bo'larmidi dadasi. Temurbek oldimizga nimalar bo'layapti o'zi? Hayronman. Assalomu alaykum oyijon. Voy. Voy bolam. Temurbek. Voy o'zim bo'lgilay. Xayriyat boshi yomon ekan bolajonim. Boshi yomon ekan. Bo'ldi. Allohga behisob shukronalar bo'lsin jonim bolam. Men sog'-salomatman, oyi. Umridan baraka topsin. Yaxshiyam ki Shahnoza degan qiz bor ekan. O'sha xabar bermaganida meni holim nima kechar edi jon bolam. Voy Temurbek. Bo'ldi qiling, oyijon. Salom Shahnoza. Assalomu alaykum Temur aka. Kechirasiz, kuttirib qo'ydim sizni. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Shu sizni bir ko'rgim keldi. Men sizdan bo'lib o'tgan ba'zi voqealarni so'ra olishim kerak, Shahnoza. So'rayvering. Davom etamiz. Yetadi. Eslatib o'tamiz, dasturimiz hamkori O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining Ma'naviyat va davlat tilini rivojlantirish masalalari departamenti departamentning ijtimoiy tarmoq manzillariga ham obuna bo'lib qo'ying, zarar yo'q, sizga albatta foyda keltiradi. Va biz navbatdagi mavzuga o'tamiz. Demak, hozir bizda davomi bor degan mavzu. Biz sizga 3-ta qo'shiqni, albatta 3-ta qo'shiqdan parcha eshitiramiz va kimdir orangizdan shu parchani davom ettirish kerak bo'ladi. O'zbek estrada yulduzlari tomonidan kuylangan qo'shiqlar. Kim mas'ul bo'ladi? Erkinjon Hojimxonman. Erkinjon. Erkin, tayyormisiz? Albatta. Sardor Mamadaliyev, bir kecha boshladik. Ming kecha bo'lmasa bir kecha qolgan. Yashang, ming kecha bo'lmasa bir kecha erkaklar jamoasi. Davom etamiz. Navbatdagi ijrochi Rayhon. U orzuga ishon deb aytayapti. Har lahza Allohim baxt berur. Yashang, to'g'ri. Yodlash. Orzuga ishon. Marhum san'atkor Shuhrat Qayumov tomonidan kuylangan Siz o'shami? Siz o'sha taronasi matnida. Siz o'shami, siz o'shami? Yashang, to'g'ri javob berdingiz. Siz o'shami, siz o'shami? Berginchan bo'lish mumkin emas. 5 ketdim haqiqatan. O ana, qo'shimcha ma'lumotlar bilan mana sizga. O'zbek tili bayrami arafasidagi maxsus sonlarimizni sizga taqdim etyapmiz va biz eng oxirgi shartimizga yetib keldik. Aniqmi degan shartga 10 ta ma'lumot beriladi men tomonimdan.
siz ise doğru ya ki noğru de tasdiqlab turishingiz kerak bo'ladi. Kim asıl bo'ladi? Jamol Sardori. Navoiylik Alisher, tayyormisiz? Tayyorman. Boshladik. Birinchi, jigar qarindosh ma'nosida qo'llanadigan tana a'zosi. Doğru. Doğru cevap verdiniz. Pastki jag'ning her iki tomoni quyilib kelib birlashgan joyini tomoq deymiz. Pastki jag'ning her iki tomoni birlashgan joyi. Yer deyiladi. Og'iz deyiladi. Doğru mu noto'g'ri? Noto'g'ri. Noto'g'ri bu joy iyak deyiladi. Her bir milletin dünyada varlığın kursatı durgan aynayı hayatı til ve edebiyattır. Milli tilini yokatmak, milletin ruhunu yokatmaktır. Til hakkında aytilgan ushbu fikirler cedid babalarımızdan Abdullah Avraniyga tegishli. Kadri mi olan? Abdullah Avraniy. Doğru. Doğru cevap verdiniz. Meşhur Özbegim kasidesini Abdullah Arifov yazgan. Yok, Natoğru. Erkin Vahidov yazgan. Çizikçe bu tınış bilgisi. Noto'g'ri. Noto'g'ri, yaşayın. Joy nomlarini bildiruvchi yangi hayot ve katta qo'rg'on sözleri qo'shib yoziladi. Katta qo'rg'on qo'shib yoziladi. To'g'ri mu? To'g'ri. Manti taomini shevalarda barak ham deyishadi. Noto'g'ri. Tushvarani barak deyishadi. Jigar rangni manli ham deyishadi. Doğru. Sizden de aile gelişirem deyip duruşak. Tog aldı, bayram aldı, yer üstü sözleri acratıp yazıladı. Noto'g'ri. Koşup yazıladı. Noto'g'ri. Noto'g'ri. Yaşayın, aslında koşup yazıladı. Ve en ahirgi malumat, taassurat sözde ikide A ve ikide S harfleri koşarak kullanıladı. Taassurat. Doğru. Yaşayın, doğru cevap verdiniz. Doğru. Ve kurdu bana şu savalı biz yurttaşlarımızda hem vergemiz, hazır Vox Pop'ta başaklarımız kuramız. Onlar doğru cevap verişedi mi ya ki yok. Taassurat sözde neşte A ve neşte S harfi var? Bilmem. Taassurat sözde neşte A ve neşte S harfi var? İkide A, ikide S harfi var. Taassurat sözde neşte A ve neşte S harfi var? Tasurat sözüde ikide A ikidesi, ikide A bittesi, ikide A ikidesi. Tasurat? İkide ikidesi var arkadaşımızda. Ne ikide ikide? Tasurat. Şimdi neşte A ve neşte S harfi var? İkide ikidesi. İkide A ikidesi. İkide A var bu şekilde. Yani sen neşte? Bitti. Tasurat. İkide A ikidesi. İkidesi bu şekilde. Açı? A. Bitti. İki daha. Sen işte. Bir tanesi. Tasurat'tı. İki tanesi var. Açı. İki daha. Tasurat. İki daha. A, iki tanesi. Vay. Yavrum, az köprü yaptığınız doğru cevap verici hareket kılışı yaptı. Lekin siz köprü kitapları okusanız, köprü izlenseniz, bunda sözlerini albatta anlık ve tınık aytib bera olasınız. Ne işte harf var diginim. Yana bir bor barchangizga O'zbek tili bayrami muborak bo'lsin deymiz. Ko'rsatuvimizning ushbu soni tasvirga olishda bizga yaqindan yordam berganligi uchun Vazirlar Mahkamasining Ma'naviyat va davlat tilini rivojlantirish masalalari departamentiga, qolaversa Vazirlar Mahkamasi huzuridagi O'zbek tilini rivojlantirish jamg'armasiga va O'zbekiston yozuvchilar uyushmasiga ham minnatdorlik izhor etamiz. Bizda ishtirokchilarimiz uchun Mening yurtim telekanali va hamkorlarimizning esdalik sovg'alari bor. Taqdim etamiz, marhamat. Beş kettim şovusunu tavaşa kaldınız. Yine assalamu aleyküm deyip konuşuyoruz. Ama böyle.